Ko'pchilik Nexia uchun zo'ridan so'rab turadi. Haqiqatdan Qo'shko'pirni mashina keldi. Zo'ri. Генеральный desangizda генеральный ham berib, hazatib haydayverasizlar. Ozgina sozgina дурарам bor. Boring ey. Hozir bitta puli bor odamga, yari pulidan ko'p puli bor odamga bir oy дурарам beramiz. Umuman farqi yo'q. Kredit etmasangizda bo'ldi. Yo'q, biza kredit etsak ham bo'laveradi deydi onlara. Chidab bilsangizda kredit ham etib beramiz. 2018 yilda ishlab chiqarilgan, 120 ming 124 ming kilometr yurgan Nexia 3'imiz dim yaxshi qarab haydalgan, diskalar ham zo'r ondan qo'yib almashgan. Salonlarni ham qarang, dim аккуратный qarab haydalgan ekan mashin. Чистый egalardan kelib turibdi. Olib hazatib minaman desangizda yana top toza narsa. Bahosini aytaman, bahosi 85 million so'm. Усилитель, kolonka, hamma narsasi bor. Qani muzika qo'y, qani. Ey, muzika qo'yda. Imbellar deflektorlaridan o'zgargan ekan, Mers bo'lib. Hozir muzikasini ko'ramiz. Qani muzika qo'y, qani. Muzika qo'y. Поколение metanmi bu? Поколение metan. Muzika ham qo'y, bir ovozini chiqishlarini ham ko'raylik. Поколение metan ekan. Atari motorni yuvmanglar dedim men, motorni yuvmabdilar. Sababi motorni yuvgandan keyin iloji bo'lsa yozda yuvgan yaxshi. Bir kun natib qo'yish kerak bo'ladi. Haydamay qo'yish kerak bo'ladi. Ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Shuning uchun motorni yuvma yaxshi. Ozgina ko'rasizlar, xudo xolasa. Arkasini ham och. Arkasini och. Muzika qo'y, qani. Zapaska. Xullas kalom 80lik. Ey, bu balon 80lik ekan ha? Заводской mi ya? Ya заводской metan da bu. Qo'ydingmi bir narsa? Muzika? Radi qo'yacakmisan ya? Ha, yo'qmi? Qilish kerak ekan. Zalal yo'q, yaxshi. Xullas kalom bir so'z bilan aytamiz, kolonka, усилитель hamma narsasi bor ekan mashinada. Усилитель larni ko'rsat. Bu narsalar ham o'zi qo'yilmaydi, bilasizlar, yaxshi qarab haydalgani uchun qo'yilib turibdi. Xullas kalom 85 million so'm. Kredit olaman desangizlar ham где-то 15-20 million so'mlar bilan hamma ishingiz bitsa kerak. Men точный sini bilinman. Bemalol kelib olsangizlar bo'ladi. Mashinani kraskasina keladigan bo'lsak, shu o'ng yon krelinda ozgina kraskasi bor. Boshqa yerlari hammалari xudoga shukr родной. Asa kelaveringlar, Xo'shud avtoda turadi.